Файзли оқшомимизда давом этирар эканмиз. Ҳурматли хонимлар ва жаноблар, бугун мана шу тойимизда чиройли ўтказиш, файзли ўтказиш ниятида ўзбектош билан биргаликда маслаҳатлашган ҳолда мана шу кечамизда мен билан биргаликда бизнинг ҳамкасбимиз ажоиб истеъдод соҳибаси Нигораханни ҳам таклиф этаман. Нигораҳон билан биргаликда мана шу кечамизда ўтказишга ахди паймон билгандик. Mana shu kechamizda Nigoraxon bilan birgalikda baholi qudrat o'tkazishga harakat qilamiz. Marhamat Nigoraxon, so'z sizga. Assalomu alaykum, hurmatli mehmonlar, mezbonlar, qarindoshlar, yorug' birodarlar. Ushbu kun noz ne'matlar bilan to'ldirilgan dasturxon atrofida choyxona qurib o'tirar ekanmiz. Eng avvalo mana shunday kunlarga yetkazgani uchun yaratgan egamga hamd va sanolar aytamiz. Hamda kuyov to'ridan, hamda kelindan bir oz uzr so'rayman, chunki ozgina kech qoldim. San'atkorlarimiz juda ham ko'p hozirda to'ylar, hozir ushbu to'yda shuning uchun san'atkorlarga siz navbatni berasiz. Men ozgicha ozgina gapirsam, inson ko'ziga ko'rinmas, qo'liga ilinmas, biroq uni boshqarib turadigan, ruhlantiradigan va sellantiradigan ruhiyat seli bilan omuqda qudratli bir omil borki, u ko'ngildir. Ko'ngil ko'yiga, ko'chasiga qarab yashaymiz. Taqdirimizga chek tushgan quvonchu tashvishlarni, hasrat hayajonlarni, yoxud o'y fikrlarni ham uning ovoziga boqib, keyin oshkor etamiz. Ko'ngil donishmand, u chiqargan hukm ijro etilishi uchun jon kuydiramiz. Boshimizni duch kelgan joyga uramiz. Ko'ngil rishtamiz bog'langan har bir narsa borki, u meniki bo'lsin deymiz. Mana shunday ko'ngil rishtasini bog'lash uchun 2 yosh mana shu sahna to'rida o'tirar ekan, ularga baxt va saodat tilaymiz. Qaytganingiz kelsin. Bilasizmi, bugun mana shu kecha nafaqat kelin kuyovlarimiz uchun, nafaqat tashrif buyurgan mehmonlarimizni, ya'ni qavmi qarindoshlar uchun, balki o'zbek san'atidagi bir bayram desak mubolag'a bo'lmaydi. O'zbek teatr san'atidagi, o'zbek kino san'atidagi bir bayram, bir to'y. Shunday ekan, kelin kuyovlarimizga baxt va saodat tilaymiz. Seni ko'rsam ko'ngil ko'z ko'rsa. Seni ko'rsam ko'ngil ko'z ko'rsa, jinolanar musli kamalak. Mushkul sochi uforli isi, aqlu hushdan ayirar beshik. Sening cho'qdek yongan ko'zlaring bir otashni dilimga solar. O'shal yorqin. O'shal yorqin muhabbat yo'li vujudimni asrga olar. Yolvoraman. Yolvoraman shafqat qil jonon, hijron qulfun buzdim visol deb. Sevgi o'yin qilmagin vayron, dunyo etmoq bo'lsin iqboling. Quyosh yangliq munavvar chehrang. Mahzun ko'nglin bir ziyo etsin, gulshanimga qaytsin gulgun rang, ilhaq dillar murodga yetsin. Ilohim ilhaq dillar o'zbektosh kuyov turamiz kabi, Dilafruzxon kelinimiz kabi doim murod va maqsadlarga erishsinlar. Kerak mana shunday niyatlar bilan Toshkent shahridan tashrif buyurgan
ajoyib mehmonimiz, ajoyib san'atkorimiz. Hozir kelin kunlarimizni guvohlarini taklif etishdan oldin, demak, mehmon san'atkorimiz biroz shoshilayapti ekanlar, shuning uchun hozir navbatni berishga ahd qildik. Marhamat, Guldiroz qarshigilar ostida kutib oling. Bizni qolaversa kuyov bolamizni qadrdon akalari. Toshkent shahridan tashrif buyurgan ajoyib qiziqchi, so'z ustasi, ajoyib aktyor, qolaversa ajoyib rejissyor Sanjar aka Shodiyev o'zlarini chiroyli san'atlar qo'shig'ida taqdim etadi. Qarshi kelinglar! Assalomu alaykum, assalomu alaykum, yaxshi o'tiribsan, assalom. Ey, qarshi chiqmoqchi bo'lsanglar, bemalol to'linglar, bo'sh-bo'sha jamoani hurmat qilamiz. Xonadonni hurmat. Bildiroq qisqasiylar. Rahmat. Kelin taraf qayerda o'tiribdi, kelin taraf? Qayerda deb chiqarib o'rdinglar? Ovoz chiqarib qo'yinglar, qayerda kelin taraf? Sizlarmi? Ha, kuyov taraf. Sizlar kuyov tarafmi? O'tirishinglarda ma'lum. Endi ikkita taraf bo'ladi, siz kelin taraf, kuyov taraf artisa, yo'smalar ular betaraf. Qarsak so'rash qo'yadi, shuning uchun qarsak so'rab o'tirmaymiz biroz. Desa qarsak qo'ysanglar bo'ldi. Kameralarga chiroy chiqish. Iloyim, kuyov turamiz o'ynaganlar o'yinni so'rib bilyapti. Birida topganlar milliard, kelinlar qo'llarida gul, kuyovlar qo'llarida pul, cho'ntaklarida dollarlari, pachka-pachka bolalarni og'ziga bir sivachka minganlar Mercedes, bolalar Mercedes bo'lsa deganlar bo'lsa. Mana qanaqa bir chiroyli bir safar bo'lib qoldi. Qasdagi insonlar bo'lsa. Sal qo'shilmayapmiz, sal qo'shilmaymiz bilan. Kelasi yil shunaqa bir katta to'y bo'lsin, polish des, yoki bo'y ishlasin choy, Alloh bugacha va qizilsin moy, vits bo'lsin xabarchi, galkin bo'lsin samarchi, ozoda qilsin salat, feriza bo'lsin, zabskrat, yulzaba qilsin norim, shukr aka qo'yib qorin o'rtada rasa o'rasin. Yo'g'ida G'ulom aka, Sher aka to'xtamasdan kuylasin. Ilhom Farmonov ham kelsin, onajonim onam desin. Bo'ldi, qo'li zengin bo'lsin, bismillah rahmon rahim. Qo'li zengin bo'lsin, pocha. O'zbekdosh, battar battar deyman, baxtli bo'ling. Mana yerdan boshlab asaloyi, sekin zaharoyi qo'shib ketaveradi o'zi. To'yda bo'ydoqlar bormi? Ovoz chiqarib qo'yinglar. Battar bo'linglar. Kim aytsinlar bo'ydoq bo'lib yuringlar deb. Battar bo'linglar, o'ylaninglar tezroq, to'g'rimi? Mana tabriklasanglar bo'ladi, bir kunda ikkita o'g'illi bo'ldi. Xudoga shukr, ikkita xotinim ham o'zini yaxshi his qilyapti, hammasi joyida. Normaldi. Mana aytgan bo'lsam, eshitgan bo'lsanglar ayollar, ko'pchilik yasam sayyora qo'ysanglar, ko'rdinglarmi, plastik operatsiya qilib, yo'q chiqishsa deb qo'yibdilar, ko'rdinglarmi? Orqa bo'ylab tortib qo'yganlar, bilmayman-u. Tekis bo'lib qolibdi, deymisan? Sayyora qo'ysanglar, qaytadan plastik operatsiya qilib, qoshlarni tangimni qo'ysan qildirdilar. Mana burun kichkin arbagatim burun, mana bu yuz, aysvara raydi yuz o'z ko'rsanglar, kopiya Murat Rashid bo'lib turadi. Shuncha plastik operatsiya yaxshi narsa emas. Men tabriklayman. O'zbekdosh, baxtli bo'ling, iloyat, qo'sha qara yuring. Mayana yonimizga yana bir insonni o'zbek kinosi ajoyib bir aktyor. Ko'pchiligimizga mehrimizni kirib kelayotgan Oqibat kino filmini ko'rgan bo'lsanglar. Bir ajoyib rol ijro etgan do'stimiz Umid Iskandarovni biroz qarsaklar bilan taklif etsak. Qarsakni qarsak chalib qo'yildi. Assalomu alaykum, aziz mehmonlar, mezbonlar, kiyim adalari, xonalari, hammalari, onajonlari, qilishga yaxshimisiz? Chin ko'ngildan tabriklab qolmoqchiman, chunki bu insonni bir 3-4 yildan beri taniymiz. Mani tanitgan filmimni ko'rgansizlar, o'yin ichida o'yin. Shu filmni O'zbektosh Qilichbek yozib bergan bilasiz ssenariysini. Shu film orqali tanishib undan oldin bir qaroqchilar degan filmda ishlaganmiz. Juda ham yaxshi bir yozuvchi do'stimiz. Uylanayotganlardan juda ham xursandman. Hammalarni tabriklab qolaman, to'yingiz muborak. Xudo xolisi keyingi yil farzandli bo'lganlarga xizmat qilinglar. Hammalarga rahmat, to'yingiz muborak bo'lsin. Rahmat. Bu kiyotora ism nechta o'zi siz ismingiz? O'zbektosh Qilichbek Avazxon Asqarbek. Mana desa. Ha? Bittasi. Ha, beklar ko'pmi? Ha, beklardanmi? Xo'p, chinoyradan tabriklayman. Rahmat. Endi
Uzr so'raymiz, tashvirlar aytib o'ynaydiganlar bo'lsa, tashvirlar o'ynayapsizlar. Mas'ullar chiqmasmanmi? Kinolarda bitta aytgan narsalarimiz bor. O'ynaydigan kuyovimiz o'rtoqlarini, mas'ul o'tirgan o'rtoqlarni hammasini taklif etamiz. Marhamat, ro'yxatda qo'shimiz tashrif dala. Marhamat. Дышок.
справа гори, а в дели Кавказ. Там река ми сажбери свой народный час. Слева гори, справа гори, а в дели Кавказ. Там река ми сажбери свой народный час.